Charchadingmi, bo'ldi endi to'xta. Charchoqlarga dam ber, ishga qo'yib nuqta. Sani ishing puxta, endi biroz dam ol. O'zing uchun yashamading, endi do'stim tan ol. Narsalarni yig'ishtir, otlan endi yo'lga. Kezib kezib yo'llarni biz boramiz cho'lga. Bu oddiy cho'l emas, o'rtasida ko'li bor. Bu o'zgacha manzara, dam olishni yo'li bor. Sarguzashtga boy bo'ladi do'stim bizni sayohat. Har qadamda mo'jiza-yu har qadamda rohat. Asablarga dam ber, yon atrofing manzara. Do'stim, bunga bir qara, bu qadimiy karmana. Degaroning qishlog'i bu keyingi manzil. Bu yerlarda do'stim sen tarixni his qil. Sukunatni eshitasan, u tarixdan so'zlaydi. Bu chinakam sayohat, bunaqasi bo'lmaydi. Panorama tog'lari kuch quvvatning manbai. Ich-ichingdan yosharasan nafas olganing sayin. Havolari bir mayin halovatni topasan. Xursand bo'lasanmi do'st, shu yerlarda opasan. Dardlaringni tabibi bu haqiqiy tabiat. Suvlaridan ichasan, Allohga qilib niyat. Sen topilgan bu maskan dardlaringni davosi. Ming dardingga bir davo, sof musaffo havosi. Yeah. Senga so'ram Qizilqum hududidagi bu maskan. Senga salom, Qizilqum hududing bu maskan. Sayohatim sen bilan zerikarli bu maskan. Turfa chollar taqdiri seni qo'yningda asli. Sarguzashtga boy bag'ring tabiatning to'rt fasli.